Cristiano Ronaldo nima sababdan Real Madridni tark etganini bilasizmi? Bugungi videoda o'rganib chiqamiz. Krish, gaplashib olishimiz kerak. Salom Pressi. Nega unday deding? Nima debman? O'zing bilasan. Nima dedim? Men bu gaplarni aytganim yo'q. Unday demadim. Boshqa narsa haqida gapirgandim. Ispaniyada 2021-yilda Florentino Perez va uning do'stlari orasidagi yozib olingan suhbat tarqalib ketdi. U yerda Florentino Perez bir nechta Real Madrid futbolchilari, murabbiylar va klub atrofidagi odamlar haqida shunaqangi gaplarni aytganki, asta qo'yaverasiz. Bugun Ronaldodan boshlaymiz. U aqldan ozgan. Bu yigitning esi past. U shunchaki kasal. Sizlar uchun yaxshi ko'rinsa kerak, lekin unday emas. Agarda u sog' bo'lganda bunday ahmoqgarchiliklarni qilmagan bo'lardi. Oxirga aytadigan gapim. Televizorda nima qilganini ko'rdinglarmi? G'irjinnilik. Uni butun dunyo ko'rib turgandi. Nimaga bunaqa jinnliklarni qiladi? Jorge Mendeshning unga umuman gap o'tmaydi. Mourinho'ga ham ularni boshqarmaydi. U nol. Ular Mendeshni umuman eshitishmaydi. Hatto intervyularda ham men Mendesh haqida aytganimda ular kim, nima deb javob berishgan. Ularning ikkisi ham juda egoist. Futbolchi ham, murabbiy ham taltayib ketishgan. Ular senga o'xshab real hayotni ko'rishmaydi. Basharasiga qarangin, o'zini tutishi olamga sig'maydi. Butun dunyo aslida uni juda yomon ko'radi. Lekin reklamalarda buning teskarisi. Reklamalarda umuman boshqa insonni ko'ramiz. 2018-yilgi Chempionlar Ligasi finalidan keyin Cristiano va Florentino o'rtasida aloqalar buzilganligi haqida video tarqalgandi. Ronaldo finaldan keyin Ispaniyaning 2014-yilgacha qiroli bo'lgan Juan Carlos bilan salomlashgandan keyin Ispaniya vaziri va Florentino Perez bilan ko'rishadi. Ronaldoning nigohlariga e'tibor bering, u prezidentning ko'zlariga qaragani ham yo'q. Keyingi lavhada Cristiano Perez kelganini ko'rib, orqa qatorga o'tishni boshlaydi. Bu harakatlarni ko'rgan Nacho hayron. Aynan o'sha tadbirda Ronaldo avtobusdan tushgandan keyin Madrid vitse-prezidenti va Florentino Perez bilan salomlashadi, lekin prezident bilan nigohlari to'qnashmaydi. Ichkarida esa vitse-prezident bilan qayta ko'rishgan Cristiano Perezning qo'lini havoda qoldiradi. Keyingi lavhada Ronaldoga Perezning yonida turish taklif qilinadi va Ronaldoning bunga javobi: "Yo'q, mening bo'yim baland." Endi esa keyingi kadrlarga yaxshilab e'tibor bering. Florentino Perezni ko'rgan Cristiano'ning reaksiyasi. Ko'rishimiz mumkinki, Ronaldo negadir Florentino Perezdan xafa. O'rganib chiqamiz. Xo'p, avvalambor Cristiano Real Madridda qolmoqchi. Haqiqat shuki, Cristiano madridista va u Madridda qolmoqchi. Real Madrid muxlislari uni qo'llab-quvvatlashini his qilmoqda. Jamoadoshlari ham u bilan birga. Lekin Cristiano Ronaldo'ning Real Madrid prezidentidan ko'ngli qolgan. Cristiano Florentino Perez unga sotqinlik qilgan degan fikrda. Real Madrid prezidenti tomonidan aldanganligini his qilmoqda va bir necha oylar davom etayotgan muzokaralar shunchaki klubning strategiyasi va bu strategiya undan qutulish uchun uyushtirilganligini sezmoqda. Cristiano'ning fikricha uni haydashmoqda. U Real Madridga keraksiz bo'lib qolgan va aynan Florentino Perez uni Madriddan ketishni xohlamoqda. 2018-yilning 29-oktyabrda Ronaldo France Football'ga katta intervyu beradi va klubdan o'zining xohishi bilan ketmaganini, bunda Florentino Perezning qo'li borligini aytib o'tadi. Klubning ichidagilar meni avvalgidek qadrlashmayotganini sezdim. Klub prezidentiga kerak bo'lmay qolganimni his qildim. Florentino Perez mendan faqat biznes tomonlama foyda qilish uchun munosabatda bo'lgan va menga aytgan gaplarda hech qachon samimiyat bo'lmagan. Florentino, Cristiano'ni qaytaring. Cristiano ismini eshitgandan keyin Florentino'ning reaksiyasi. Yana boshqatdani 38 yoshda.